Anaga assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan kuzatuvchilari, chorva ishqiboslari, Butun kanalini obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Jo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi deganmiz, aka ukalar. Bu yerda sotilib turgan novvoschalar qatoridamiz. Narx-navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib yoritib berishga harakat qilamiz. Orqasidan oy, aka, mana orqadan oy. Bugun haftaning yakshanba kuni, 11 yanvar sanasi. Xudo xohlasa, yosh ko'chat buqachalar qatoridan narx-navoni so'rab bilaveramiz. 20 qochib turing, aka. Ikkovi 24 million 200 mingga savdo bo'lyapti реальный hozir. Mana xaridorlar ikki tomonda. Bittasi olmasa, bittasi olaman deb turibdi mana shu buzovlarni. Bo'ylari 1,5 yonverida keladi mana shu novvoschalar. Savdosi bo'lyapti. 24,5 beringlar deyapti. Ikkiga savdosi bo'lyapti mana. 24 million 300 deyapti. Yarimga qo'shing, mard bo'lib deyapti. Ha, 24,5ga qo'shing, beraman deyishyapti mana shu novvoschalarni. 24 million 300 yarim berilyapti hozir. Voy, voy, aka, suyagi bor ekan buni. Suv. Qanchaga bo'ldi? 24,5. 24,5ga ketdi mana. Ikkala novvoschalar. Mana shu novvos 25 millionga olinibdi. Mana. O'zi ham pachka ekan bu. Qancha bo'libdi mana shu? 25 million. Mana oyoqlari ham baquvvatidan. Qancha bo'ldi? 25 million. 25 million zo'ridan ekan. Ekraningizni o'ng tomonida подписаться yoki obuna bo'lish tugmasini bir marta bosib qo'yasizlar, sizga obuna bo'lasizlar va biz kirgizib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rib boraverasizlar, aka ukalar. Layklar bosaveramiz, поддержка qilib turamiz. Siz qo'ldan kelgancha narx-navosini so'rab bilaveramiz. Bular qanchadan aytyapsiz ikkoviga? Bittasi 15 millionga kami bor, bittasi 13 millionga kami bor deb turishibdi. Ikkovi ham novvoscha. Qancha berilyapti? Bunisini 2 kam 14 ga savdo bo'lyapti. Bunisichi? 12 million 400. 12 million 400 ga so'rashyapti ekan. Sifatlari yaxshi. Bittasi 1 metrdan past, bittasi 1,7 yonverida ovozchalar. So'rab boraveramiz. Aka, mana shularni ham ko'rsatib turing. Uchtasi mana bir joyda. Aka, qanchadan bular? Jupiga 22. Jupiga mana novvoschalar 22 million pul berilyapti ekan. Sarig'igachi? 14 kam bor. Bunga qancha beryapti? 12 million pul berilyapti ekan sarig'iga. Bular 80-85 bo'ylari keladi. Qanchaga bo'ldi aka? Qancha ko'chaga? Chekil bo'ldi? 11,5. 11,5 ga olindi mana shu novvoscha. 11,5 million. Mana 1 metrdan past keladi. Ko'ngillarni ko'ramiz, yana yoshrog'idan, kichkinasidan mana. Bular ham 80-85 yon yerda keladi. Novvoschalar qanchadan aytyapsiz? Bo'ldi, bo'ldi. 12 dan kami bor. Aka, dehqonchilikka necha pul berilyapti? 12dan kam bor. Savdo bo'ldimi? Ha, savdo bo'lgani yo'q aka. Mana molni ko'rinishlari. Savdosi bo'lgani yo'q. Sizniki qancha ekan? Aka 12 million so'm. 12 million so'm ekan. Kamlari bor. Bo'ylari 1 metr ketib qoladi. Endi kam ko'z desa kerak. To'rt 5 oylik ovozcha. Qancha berilyapti? Bozor 11,5 11,5 kilo sotaman. 11,5 pul berilayotgan bozor. 12 bo'lsa berilaverar ekan mana shu ovozcha. Mana. Yana ovozchalardan juda kichikirog'idan ko'rsatamiz. Hozir narxini so'raymiz. Nechi puldan bular? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? 26 million kami bor. Nima qilyapsiz berasiz? Aylanib yuraman-da men bozor. Bular ham 1 metrdan kam keladi bu bolalar ham. Necha pul berilyapti ikkoviga? 21, 21,5 pul berilyapti shu ikkoviga. Keyingilarni ko'ramiz. Ochkachalaridan. Ikkitasi ana bir kishidan ekan. Hozir so'raymiz. Aka, bular qanchadan? Qanchadan aka? 20-30 deyapman, 25 qilishyapti aka. 25 qilishyapti ekan mana shu ikkovi. Keyingilari. Ular sizdanmi aka? Necha puldan ekan bular? 30 million kam bor. 30 million kami bor. Bo'ylari 1 metr, 1 metrdan oshiqroq bo'lib qoladi. Ha, 1 metr kelaverar ekan ikkovi ham. Qancha pul berilyapti? Qancha berilyapti? Ularga 25 qilyapti. 25 qilyapti. Bermadingizmi 25 ga? Ustiga yursa beriladimi? Yana ikkita ko'chadi zo'ridan. 1 metrga yetib yetmagan 4-5 oylik yonaveradi ovozchalar. Qanchadan so'rayapsiz bularga? 25 million qilyapti. 25 million qilyapti ekan. Qancha bo'lsa beriladi? Zo'r ekan, zo'r narx berilibdi. 25 ga qo'shsa sotadi. 25 ga qo'shsa sotilar ekan. Aka, dehqonchilikmi, tirikchilik? Tirikchilik, ha? Mana ko'rinishlari. Mana. Mana shu mollar 25 ga berilmayapti. Keyingisini ko'ramiz. Keyingisi sal kattarog'idan ekan. Bo'ylari bir 10 kelib qoladi mana shu. Aka, bunga qancha berilyapti? 16. 16 millionga savdosi bo'pti mana shu. Oq kalla. Zo'r mol ekan. Yana arqadan ko'rinishlari. 16 millionga yo'q ekan. Berilmadi. Egasi bordan ko'rsatib boraveramiz, xohlasa narx navosini so'rab bilaveramiz. Layklar bosib, podpиска qilib turaverasizlar. Sizlarmikan? Zo'rlaridan mana. Qancha berilyapti bularga? 12,5. 12,5. Bir metrga yetmagan novvotchi 12,5 million pul berilyapti. Mana shu berilgan yo'q ekan. Ko'rinishlari. Mana shu birinchidek novvotchaga savdo bo'lyapti. 12 million 300 ga ta'tasini ko'rsatdi. Mana shuni 12 million 300 ga savdo bo'lyapti mana shu. Bular 1 metr keladi. Mana bu yerda savdosi bo'lyapti. So'rab turishibdi. Shu savdosi bo'lyapti hozir. Uchtasi bir kishidan ekan, mana qora, sariq, qora. Uchovi. Hozir narxini so'rab bilamiz. Bo'ylari 1.10, 1.15 ga yaqin yetib yetmagan havoslarda mana shular. 1.10 dan baland. Aka bular nech puldan aka? Nech puldan? 18,5 ikkovi ham. Bunisichi? 18,5 milliondan kam bor ekan mana ko'ringlar. Bular aka 1 yoshga yetgan bular. 1 yashar, ha? 1 yashar novvoslar. Savdolari qanaqa bo'lyapti? 17,5 17,5 dan pul berilyapti ekan bularga. Ya'ni ko'ringlar. Qorasini ham ko'rsatdilar. Mashsiga qancha beryapti? Mana o'ziga. 16,5 million pul berilyapti ekan mana shu qorasiga. Bo'ylari narilarga qaraganda 5-6 sant pastroq. Aka, telefon nomer qo'yaylikmi? Aka, telefon nomer qo'yaylikmi? Yana ko'chatlaridan, mana yoshroqlardan, 1 metrdan pastroq kelgan novvoschalar. Uchtasi bir kishidan ekan bular mana hozir. Qanchadan ekan sizniki? 13,5. 13,5 qorasini, narilarchi? 12,5 kam bor. Bunisini 12,5, bunisichi? Bu ham 12,5 mi? Aka mendan ko'raman. 12,5 kam bor ekan bunisi. Nechi puldan beryapti bozor bularni? Общий beshtasini 12 so'rashdi. 12 dan ha? Mana buni 12 so'rashdi. Mana usini 12 so'rashibdi. Bitta ko'r. Mana 12 million berilyapti mana shu. 1 metrdan past novvoschalar 80-90 yon beradi. Mana shu ko'rinishlari mana ko'ringlar. 12 million berilyapti. Qorasiga qancha berilyapti? Qorasiga hech bir so'rashdi. 13 million ekan. 13 million so'rashibdi. Narigisi chicha balandroq, 5 sant balandroq. Ko'rsatib qo'ydi. Nech puldan nech pulgacha har xil ekani bo'ylari? 15 dan deyapman, kami bor. Hammasiga? Ha, shu ikkalasi meniki. Ha, uchtasi 15 dan kami bor. Ha, yosh oyliklari 5-6 oylik bor, ha? Ha, shu yoshiga yetmagan buzovlarda. Yoshiga yetmagan buzovlar. Ikkoviga qanchadan beryapti? Narisini bildim. 27,5 so'rashdi ikkalasi. Ikkovini 27,5 so'rashibdi. 27,5. Mana shu novvoschalarga 27,5 million pul berilyapti. Bo'ylari shu 1 metr keladi bular. 1 metr plus kelishi mumkin. Shunaqa. Mana ular ham shu akamizdan. Aka, telefon nomer qo'yaylikmi? 91 690 83 56. Akamizda har doim mol bo'ladi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaymi bitta, xudo xohlasa. Keyingisi mana uchtasi. Aka sizdan uchovi ham, ha? Qanchadan ekan bular? 17 kam bor. Bittasi 17 million kami bor, polvonroq ekan. 15 dan kami bor ekan. Bo'ylari mana o'zi 1 metrga yetmasa, qolgani 1.7 bo'lsa eng balandi, bunisi shu 1 metr shunaqa kelaveradi. Mana ko'ringlar. Bunisiga qorasiga qancha berilyapti? Qorasiga 14,5 qilyapti. 14,5. Bolasigachi 14. Polvoniga 16,5 million pul berilyapti ekan olasi. O'rtasiga. Ichida sotdingizmi bugun? Sotdim. Qanaqa edi uni bo'yi? Bo'yi mana shundan edi. Mana qoracha kelarmidi? Qanchaga ketdi? 14 ketdi. 14 millionga ketdi. Mana shu qora tengisi bo'yi. 15 ga ham bor. Akasida ham har doim mol Bor, bo'ladi. bor. Telefon nomeri 90lik. 90lik. 293 73 79. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Akamizda har doim mol bo'ladi. Turidan bor. Turidan bor. Qora ola variantlaridan, pachkalaridan, zo'ridan, arqa boshlari, oyoqlari baquvvat, butlari kengidan mana. Aka, hammasi sizdanmi? Bizdan aka. 6 ta ekan mana soni. Aka, bular necha oylik? Novvoscha. Yo'q, aka, buni shuncha deb aytolmaymiz, biz ham olganmiz. Hozir yolg'oncha qolmang. Ha. Lekin sog'ligi emishlariga biz javob beramiz. Bo'ylari 1 metrdan 1.7 gacha kelaveradi. Mana ko'ringlar. Muhimi foyda qiladigan yaxshi mollar. Yaxshi mollar, sifatlari yaxshi mana. Ichki hammasi. Aka, necha puldan? 16,5 dan kami bor deyapmiz. Hammasi. Ha. Hammasi 16,5 milliondan kami bor. Soni 6 ta. Necha puldan pul berilyapti bozor aka? Endi aka savdo qilingan, sotilyapti. Endi ikkitasi, uchtasi sotdim hozir. Endi shuncha qildi, shuncha qildi deb yolg'on gapirmanglar. Savdo qilingan sotilaveradi akajon. Bo'ldi aka. Mana shunaqalar necha puldan kerak? 16,5 dan aka o'tib beramiz. 15 dan biladi. 15 dan biladi. Ular samaydaroq edi, 13,5 dan berdik. Bundan maydarog'i 13,5 dan berilibdi. Mana. Mollar zo'r. Mana. Mollar zo'r. Mana shu mollar mana. Yetishlari zo'r aka, tirikchilik. Tirikchilik. Qayerda mollar aka? Bag'dodda mollari. Aka, telefon nomer qo'yaylikmi? 91lik. Ha. 740 30 30. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar, mollar ma'qul kelgan bo'lsa aka ukalar. Sen qilasan, sen yaxshi. Yana yoshroqlaridan sifatlari zo'ridan ko'rsataveramiz mana. Aka. 15 dan boshlab kelyapti. 15 dan kam bormikan? Ha? Nechtasini? Hammasinimi? 15 million. Uchtasimi? Ikkovi. Ikkovi 15 milliondan kami bor, ha? Ularchi? Ular bilmadim narxi. Aka sizdami? Yo'q. Aka, mana ular qanchadan aka? Mana umi? 13,5 million. Mana umi? So'rashyapti ekan. Pul berilyapti 13,5 million. Bular qoralarichi aka? 13,5 dan kami bor. 13,5 dan kami bor ekan ular. Ko'ringlar, mollar sifatli mollar. Akamizda har doim mollar bo'ladi. Hozir telefon nomerlarini berishsa olamiz. Mana hozir mana shunga savdo bo'lyapti. Mana. Polvonidan. Aka, qiziqqanlarga telefon nomer bormi? Kerak. Ko'rarmiz aka. Arqani bilan berdingizmi? Yo'q. Arqani bilan emasmi? Ishqibozlari kelib shu yerda ma'qul kelganini olaverasizlar. Yangi Qo'rg'on chorva bozorida har doim akamiz chiqishadi shu yerda. Ha, kishilar ko'rsatdi. Uylari 1 metrdan. 1 metrdan. Endi balandroq, 1 metr yon verdi novvoslar. 14 dan kami bor. 14 milliondan kami bor ekan hammasi. 14 milliondan kami bor. Soni 5 ta. Qanchadan berilyapti ularga? 14 dan kami bor. 14 dan kami bor. Savdosi qanaqa bo'lyapti? Savdosi 13, 13 million 200. 13 million, 13 million 200 dan berilgani yo'q. Yo'q, teparkan. Salomlaringizdan qo'rqyapti. 13 million, 13 million 200 dan pul berilyapti. Mana yana 15 keladigan novvoslar, qo'ylari. Mana yoshiga yetgan bo'lsa kerak ular. Mana shu novvoslar. Aka, hormang, nechtasizdan? Mana shu. Hammasimi? To'rttayu sakkizta ekan. Qanchadan aytyapsiz bularga? Aka, 17 dan deyapmiz, o'tib beramiz. 17 milliondan. Ikkitadan sotdingizmi, aka, yo sotganingiz yo'qmi hali? Ikkita sotdik. Mana shunaqalari bular ham. Ha, mana unaqa, mana qoradan. Mana shunaqa. Qanchadan ketdi? Yo'q, bor, shunisi. 16 million 200dan sotdik. 16 million 200 dan ketdi. Mana shunaqa qoradaqangilari. Ularga savdo bo'lyaptimi? Bularni 16,5. 16,5, 16,3 dan qilyapti ekan mana. Mana shunaqa ovozlar. Aka, shu o'zimiz chetni mollari, ha, bular, ha, местный mollar. Hammasi. Yoshiga yetgani ham bor, yetmagani ham bor, ichida, aka. Shunaqa mollar. Yetishitlari yaxshi bo'lsa kerak, mana hitlari yaxshi. Aka, telefon nomer qo'yaylikmi? 91. 91. O'tadi. 308. Siz? 53. Ha. 88. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Sifatli mollar olaman deganlar. 16,5 dan. Qirg'iz ham bor. Bitta qirg'izi borda mana. Ajoyib narsa. 350 kilo bo'ladi, xudo xohlasa. Mana shuni qanchaga beriladi, aka? Buni, aka, 17 qilyapti, bermayapti. O'zini alohida. 17 million qilish. Ustiga yursa berilaveradi. Yursa beradi. Ha, aloqaga chiqaverasizlar. Akamizda har doim mol bo'ladi. Qalaysiz? 15 dan kam bor deyapmiz. 15 milliondan kami bor bo'lgan novvoschalar, mana kallalardan. Nomerini yozib olgin. Ko'ring mana shuni. Internetga qo'yaman hozir. Necha pul berilyapti, aka, bunga? Bu 13 7 qildi. 13 million 700 qilyapti ekan. Endi bular o'zi 13 beray deydi, 12 ham beray deydi. Bo'ylari 1 metrdan oshiqroq. Yana Bilan bittami, aka? 13 million 200 ga savdo bo'lyapti mana. Yarim so'rab turishibdi mana shuni ovozi. Bo'ylari 1 metrdan oshiqroq kelyapti. Aytgan foyda qilayotgan bo'lsam, berib. Molni et boshlari, sifatlari joyida, uzunligi ham yaxshi. Qo'ldan kelgancha yosh buzovlarni ahvollarini so'rab bildik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.